Samarali o'qishning 5 usuli. O'qishdan to'xtang. Ayni damda qilayotgan ishingiz vaqtingizni behuda sarflayotgan bo'lishi mumkin. Yozganlaringizni qayta o'qib chiqish, dars mavzusini tahlil qilib chiqish, kerakli nuqtalarni belgilab borish, qayta va qayta takrorlash. O'qib o'rganishning ushbu taktikalari sizga yillar davomida o'rgatilgan. Lekin ilm-fan bu borada aniq bir xulosaga ega. Ba'zi bir o'quv taktikalarini qo'llash boshqalardan ko'ra ko'proq samara keltiradi. O'qib o'rganishning kerakli usullarini izlab topish uchun soatlab vaqt sarflashingizga hojat yo'q. Men siz uchun ularning barchasini izlab topib, video shaklida tayyorladim. Bu videoni ko'rganingizdan so'ng o'qishda qolgan do'stlaringiz va kursdosh sinfdoshlaringizdan ko'ra ustunroq bo'lasiz. Bu videoda samarali o'qib o'rganishning eng yaxshi 5 ta usulini o'rganib olasiz. Qisqagina vaqt ichida yuqori afzalliklarga ega bo'lasiz. Agar siz bilim ummoniga sho'ng'ishni, haqiqiy bilimdon talaba bo'lishni istasangiz, bu videoni ko'rgach zudlik bilan harakatga tushasiz. Bu video eng yaxshi talaba bo'lishga o'rgatadigan 5 ta qismlik tekin videolarimizning eng birinchisi. Shuningdek, siz ushbu videodan o'zingizga kerakli motivatsiya ham olasiz. Bu dunyoning har qanday burchagidagi har qanday kishi bu videoni mutlaqo tekinga ko'rishlarini istaymiz. Chunki biz videoda o'rgatiladigan narsani bilib olish uchun pul to'lashingizga hojat yo'q deb hisoblaymiz. Bill Aks bu kabi narsalar sizga maktabdagi darslaringizda o'qitilishi kerak, ammo maktabda bu sizga o'rgatilmaganligi uchun ham biz sizga yordam bermoqchimiz. Bularning barchasi tekinga. Shunday ekan, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bilasizmi, ba'zi odamlarning eslash qobiliyati juda kuchli bo'ladi. Ular ko'pincha turli musobaqalarda qatnashishadi. Ularni xotira atletlari deb atashadi. Har yili jahon xotira chempionati o'tkaziladi va u yerda ishtirokchilarga 72 ta tasodifiy so'zlarni eslab qolish uchun 20 daqiqa vaqt beriladi. O'rtacha hisobda ular 72 ta so'zning 71 tasini to'g'ri eslab qolishadi. Oddiy insonlarga taqqoslaydigan bo'lsak, oddiy insonlar 72 ta so'zdan o'rtacha 26 ta so'zni eslab qolishadi. Boshqa bir misol. Videoni ko'rayotgan ko'pchilikdan anchagina qariroq bo'lgan Akiya Xariguchi 2006 yilda Tokiodagi jamoaviy uchrashuvlarning birida o'z xotirasiga tayangan holda matematikadagi pi belgisining 111700 ta raqamini yoddan aytib bergan. U 16 soat davomida tinmasdan raqamlarni aytib bergan. Bunday xotiraga ega bo'lish qudratini tasavvur qilib ko'ringa. Bugundan boshlab siz o'zingizni shunday iqtidor egalari sifatida tasavvur qilishingizni xohlayman. Siz shunchaki talaba, o'quvchi yoki bitiruvchi emassiz, balki xotira atletisiz. Siz soatlar davomida ma'lumotlarni miyangizga majburlab kiritishga harakat qilmasdan ham kitobda yozilgan narsalarni, masalalarni, formulalarni eslab qoladigan qudratli miya sohibi bo'lib yetishasiz. Ammo qanday qilib? Bu tug'ma iste'dodmi yoki buni egallash mumkinmi? Aslini olganda sizda bu qobiliyat allaqachon mavjud. Oshxonangizdagi qoshiqlar va uyingizdagi paypoqlaringiz qayerda turishini, tish cho'tkangiz qanday rangda ekanligini miyangizda tasavvur qilib ko'ring. Xotira atletlari yunonlarning xotira qo'rg'onlari nomli qadimgi texnikasidan foydalanishadi. Bu texnikani o'zlashtirib olgach, samarali o'qib o'rganish qobiliyatini shakllantirasiz va nihoyat uxlab yotgan xotira qobiliyatlaringiz uyg'ona boshlaydi. Bu g'oya juda oddiy. Tasavvuringizdagi sayr qilish uchun biror bir joy tanlaysiz. Masalan, uyingiz. Keyin esa xayolingizda turli joylarga har xil narsalarni joylashtirib chiqasiz. Shundan so'ng o'rganishni istaydigan narsalaringizni tasavvuringizdagi narsalarga moslashtirasiz. Shunday qilib biror ma'lumotni, misol uchun, dars davomida yozib olganlaringizni eslab qolmoqchi bo'lganingizda, o'sha yozuvlar haqida o'ylamaysiz. Aksincha, yozuvlarni, ma'lumotlarni uyingizdagi qaysi burchakda tasavvur qilganingizni, qaysi narsalar bilan moslashtirganingizni eslaysiz. Uning rangi qanaqa edi? Toki hammasini aniqlik bilan tasavvur qilmaguningizgacha qayta va qayta uring. Bu texnika orqali yangi ma'lumotlarni miyangizda allaqachon mavjud bo'lgan narsalar bilan bog'lash, ularni shu narsalar orqali belgilash imkoniyati vujudga keladi. Yangi ma'lumotlarni siz uchun aniq bo'lgan joylar bilan bog'lab eslab qoling. Ikkinchi texnika. Odamlar ming yillardan beri biror tushunchani anglash uchun uni boshqalarga tushuntirib berish usulidan foydalangan. Sizga hozir o'rgatmoqchi bo'lgan texnikam protege effekti deb ataladi. Uni ma'nosi quyidagicha: o'rganishni istagan narsangizni boshqa birovga o'rgating. 2007 yildagi tadqiqotda birovga nimadir o'rgatish o'zingizning ushbu narsani o'rganishingizga qay tarzda bog'liq ekanligi o'rganilgan.
Bu tadqiqotdagi o'quvchilar o'zlaridan kichikroq o'quvchilarni o'qitish bilan ham shug'ullangan. Va tadqiqot natijalariga ko'ra, yolg'iz o'zi o'rganayotgan o'quvchilardan ko'ra, ham o'rganib, ham boshqalarga o'rgatish bilan shug'ullanayotganlar yaxshiroq natijalarga erishganlar. Nima uchun? Tadqiqotchilarga ko'ra, kimgadir nimadir o'rgatar ekansiz, ma'lumotlarni yaxshiroq eslab qolish va uni o'rgatish uchun mavzuni yanada yaxshiroq tushunishga tirishar ekansiz. Bu o'rganishning eng kuchli bosqichi deb ataladi. Fizik Robert Feynman, Feynman texnikasi deb atalgan model yaratgan. Orangizda ba'zilar bu texnika haqida oldin ham eshitgan bo'lishi mumkin. Bu texnika 4 bosqichdan iborat. Birinchi, o'rganmoqchi bo'lgan tushunchangiz otini oq qog'ozning yuqori qismiga yozib qo'ying. Ikkinchi, xuddi birovni o'qitayotganingiz kabi tushunchaning izohini ham yozib qo'ying. Uchinchi, nimani unutib qoldirganingizni toping va orqaga qaytib uni o'rganib keling. To'rtinchi, hamma narsani bir boshdan tahlil qilib chiqing. Murakkab tildan foydalanmayotganligingizga ishonch hosil qiling va qo'lingizdan kelgancha soddaroq tilda yozing. Ushbu texnika sizga g'oyani avvalambor bo'laklarga bo'lishga, keyin esa uni birlashtirib chiqishga yordam beradi. Bu metoddan foydalanish va samaraliroq o'qish uchun birinchi navbatda nimani o'rganmoqchi ekanligingizni aniqlashtirib oling. Undan so'ng bu g'oyani 5 yashar bolaga tushuntirib berishni tasavvur qiling. 3-chi texnika: samarali o'qish. Bilimdon talabalar samarali o'qish taktikalarini qo'llashga odatlangan bo'ladi. Omadsiz talabalar esa samarasiz o'qish taktikalaridan foydalanishga o'rganib qolgan bo'ladi. Agar men hozir sizdan qayta va qayta takrorlash, muhim nuqtalarni belgilab o'qish, klaviatura xotirasidan foydalangan holda so'zlarni topish samarali texnikalarga kiradimi deb so'rasam, nima deb javob bergan bo'lar edingiz? Bularning barchasi uzoq muddatli o'qishda unchalik ham samara bermasligi ilmiy yo'l bilan isbotlangan. Tarozining boshqa bir tomonida esa amaliyot testlaridan foydalanish va ora-orada dam olib o'qish kabi texnikalar turadi. Bularning o'quv jarayonida samarali ekanligi ilmiy jihatdan isbotlangan. Keling, bir misolni ko'rib chiqamiz. 2005 yilda Reygen Grum ismli kishi 11 turli xil texnikalardan foydalanayotgan 229 ta talabani baholab chiqdi. Shundan so'ng Reygen talabalarning qo'llagan texnikasi bilan ularning yakuniy baholarini solishtirib chiqdi. Barcha texnikalar bo'lmasa-da, texnikalarning ko'pchiligi talabalarga yaxshiroq natijaga erishishlarda yordam berdi. Misol uchun, ko'p vaqt davomida o'qish ularning natijasiga ta'sir ko'rsatdi, lekin ertalab vaqtli o'qishni boshlash mavzuni darsdan oldin va darsdan keyin o'qib olish kabi texnikalar uchun unchalik ham foydali bo'lib chiqmadi. Shuningdek, Reygen samarali o'qishga to'sqinlik qiladigan qo'shimcha narsalarni ham aniqladi. Misol uchun, musiqa tinglash. Xo'sh, yaxshiroq o'qib o'rganishda qo'l kelgan texnikalar qaysilar edi? Reygen imtihonlari baholaringizni qanday bo'lishini oldindan belgilab beruvchi texnikani aniqladi. Unga ko'ra, o'quvchilarning imtihon natijalari ularning tajriba uchun ishlanadigan testlari necha marta ishlab chiqqanligiga bog'liq edi. Mana shu narsa imtihon natijalariga boshqa har qanday texnikadan ham ko'ra ko'proq ta'sir ko'rsatar ekan. Reygenning aniqlashicha, ma'ruzalarni qayta yozib chiqish, belgilangan asosiy nuqtalarni qayta ko'rib chiqish imtihon natijalariga unchalik ham ta'sir ko'rsatmas ekan. Shunday ekan, yuqorida aytganimdek, bilimdon talabalar samarali o'qish taktikalarini qo'llashga odatlangan bo'ladi. Omadsiz talabalar esa samarasiz o'qish taktikalaridan foydalanishga o'rganib qolgan bo'ladi. Siz qaysi toifaga kirishingizni bilmoqchi bo'lsangiz, unda yuqorida aytilgan texnikalarning qaysi birlarini qo'llashingizni va qaysilarini qo'llamasligingizni qarab chiqing va qanday talaba ekanligingizga oydinlik kiriting. Barcha insonlar bir xil texnikadan foydalanmaydi. 4-chi texnika. Zeygarlik effekti haqida eshitganmisiz? Bu psixologiyadagi g'oyalardan biri bo'lib, unga ko'ra siz to'liq bajarilmagan yoki chala qoldirilgan vazifalarni to'liq bajarib bo'lgan vazifalaringizdan ko'ra yaxshiroq eslab qolasiz. Xo'sh, nima uchun? Chunki agar biz biror vazifani bajarishni boshlasak va uni chala qoldirishimizga to'g'ri kelsa, unda miyamizda aynan vazifaga oid asabiy bir kayfiyat uyg'onadi. Bu esa miyaning ishlash funksiyasini yanada yaxshilashga yordam beradi. Shunday ekan, o'qish davomida o'rningizdan turing va miyangiz ozgina asabiy holatga tushsin. Va miyangiz hali vazifa tugallanmadi, men ushbu vazifani tugatishim kerak deb hisoblasin. Shunda miyangiz ushbu vazifani bajarishni ustuvor vazifa sifatida ko'radi va diqqatingiz yanada oshadi. Bu yo'ldan foydalanish orqali siz osonlik bilan vazifalarni bajarishingiz va ma'lumotlarni yaxshiroq eslab qolishingiz mumkin. Xo'sh, qanday qilib bu texnikadan foydalanib qolishimiz mumkin? Muhim ishingiz davomida tez-tez dam olib turing.
Zeyganlik effektiga ko'ra o'qish davomida mutlaqo boshqa narsalar, masalan, boshqa fanlarni o'qish, kitob mutolaa qilish, 3 daqiqalik sayohatga chiqish, pianino chalish kabilar bilan shug'ullanish orqali oz-ozdan dam oladigan talabalar o'rganayotgan ma'lumotlarini umuman dam olmasdan turib, uzluksiz ravishda o'qiydigan talabalarga qaraganda yaxshiroq eslab qolishar ekan. Ishonchim komilki, orangizda ko'pchilik Pomodoro texnikasi nomli taniqli o'qish texnikasini eshitgan. Unga ko'ra 25 daqiqa ishlaysiz va 5 minut dam olasiz. Tag'in 25 daqiqa ishlaysiz va yana 5 minut dam olasiz. Kursimizdagi ushbu ilk darsimizning so'nggi qismiga ham yetib keldik. 5-texnika. Imtihonga ozgina qolganda shoshilgancha soatlab tayyorlanishdan ko'ra, har kuni qisqa muddat davomida oz-ozdan tayyorlanish yaxshiroq. Bir kunda 7 soat o'qish bir hafta ichida har kuni 1 soat o'qishdan ko'ra yaxshiroqmi? Yoki agar sizga o'qish uchun bir xil vaqt miqdori taqdim etilsa, bu vaqtni har bir kunga bo'lib chiqsangiz, yaxshiroq natijaga erishasizmi? To'g'ri javob ha. Bor vaqtingizni kunlarga taqsimlab chiqing. Bu usulni taqsimlangan amaliyot deb atashadi. Bitta fan uchun bo'ladimi yoki ko'plab fanlar uchun bo'ladimi? O'qib o'rganishni uzoq vaqt davomida oz-ozdan taqsimlab chiqish foydali. O'zingizni majburlab imtihondan bir kun oldin tinmay o'qishdan ko'ra shu vaqtni bir necha qismga bo'lib, uzoq vaqt davomida oz-ozdan o'qib kelsangiz, natijangiz yaxshiroq bo'ladi. Deylik, vaqtingizni o'qish uchun taqsimlab chiqdingiz. Xo'sh, uning foyda berish ehtimoli qanday? U hamma uchun bir xil ishlaydimi? Olimlar guruhi 14 ming kishidan iborat bo'lgan 254 ta tadqiqotlarni ko'zdan kechirib chiqishdi. Umumiy olib hisoblaganda, kunlar davomida oz-ozdan o'qigan talabalar imtihondan 1-2 kun oldin birdaniga ko'plab ma'lumotlarni o'qib chiqqan talabalarga qaraganda yaxshiroq bilimga ega ekan. Shunday ekan, o'zingiz uchun yaxshi natija keltiradigan ishlarni bajaring. Oila va do'stlar atrofida haddan ziyod ko'p vaqt o'tkazish, telefoningizga kelgan xabarlarga javob berish, darslarni qoldirish, televizor ko'rish bularning hech biri sizga yordam bermaydi. Lekin imtihonlarga tayyorlanish, o'z vaqtida uxlash, sog'lom ovqatlanish tartibiga rioya qilish, mashq qilish, yuqoridagi texnikalardan foydalangan holda o'zingiz o'rgangan narsalarni boshqalarga o'rgatish, bularning barchasi sizga katta foyda keltiradi. Demak, siz endi o'qib o'rganish texnikalaridan boxabarsiz. Endi esa tayyorlanishingiz kerak. Asosiy e'tiboringizni samarali ishlarni bajarishga qaratishingiz kerak. Hammasidan ham muhimi, har kuni harakatda bo'lishingiz kerak. Umid qilamanki, video sizlarga yoqdi. Kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Keyingi darslarda ko'rishguncha, salomat bo'ling.